Assalomu alaykum, sizlar bilan Berkchik. Oy. Man daraxt chopishim. Men chopmayman-ku. O'ching, man chopam. Qayta, qayta. Sen oling kel. Manga yo'q. Manga ham yo'q. Mening. Topdim. Bu uchinchi qismi, to'rtinchi qism chiqarmoqchi bo'lsanglar, 100 mingta qilib beringlar. To'rtta odam topamizda, to'rt kishilik video olamiz. Ha? Ana kimniki borki, ismi kimnichi? Ismi kimnichi? Qaydan bilaman? Aytaychi. Zohir. Zohir Sog'nikidek to'rtta kishilikniki olamiz. To'rt kishi. Xohlashga ketgan payt. Verstak bor edi. Shuni yasayapsan. Ikkovimiz Minecraftimiz boshqada. Maniki qizil qildim. Tak. Zohir Soh qanday Minecraft o'ynayotgan bo'lsa. Yak bo'lsa o'ynamoqda. Keyin shuni qilib o'ynayman mana. Da. Jo'ralarimiz bilan. Yana olma asti olmani oldim. Mana baqachida bobo, mana nima bo'lsa man olmaydi. Mana nima? Shaxtadami? Shaxta ana. Qaysi? Mana. Menga boshqa mana deb ko'rinyapti daraxtdek. Bu anavi-ku, oddiy narsa-ku. Daraxt, bobur daraxt. Yetdim. Mayli, men toshga olib, o'g'illar olib turay. Aytsa daraxt ana qani? Nimachi? Eshik qani? Menga o'zing yasa. Voy tilisa. Nima? Tilisasan, To'g'ri, aytishga qiyin bo'ladi. Mana ismini keyinroq aytamiz. 100 mingta Instagramda 1000 ta bo'lsak. Instagramdan ham. Instagramda ham o'zimizni ham ukamiz ostamiz. Bobur, sen ayt. Bundan level aylanib. Bak keta, menga qara. Sen borki, sen aytmoqdim. Sen aytmoqdim. Bitta narsa YouTube'da nimadir qilib qo'yuvdim. Yonoldi onu brat ukamiz u kimdirimizda ismini Miron Sog' ismi. 100 ta bo'laydi bachalar. Bo'ldi, yama ochdim. Nechinchi iyul? Qizil qilsa bo'ladimi manikini ham? Bilmayman. Beraman dedim. Raybos olib qo'ying. Ko'p gapiravermadikmi? Mayli. Ko'p gapirsa. Nima videoni tez talab bos. Sizlar uchun qancha qilamiz ya? Ha? Yo'q. Anavi nima Graf topib oldim. Nima? Topib oldim. Nima? Men Pechoni mashina. Nima topib? Yetar ketdik. Ketdik. Tosh yetarlini ha, tog' cho'qqisiga borish kerak. Men qornim och qoldi. Zona olsam mashina ochaman. Qizil. To'xtab turaman, hali to'x. Bau! Yeah. Mashinani chiqamizmi? Ey, gama. Olib ketga bo'ladi. Men mashina olib Gama. Bo'ldi. Ya, ana nima? Qanaqasi? Ana. Ma'lum ekan. Qaysi? Ana. Hech balo. Tepa to'qqa chiqyapti. Ay, gama. Man qolib ketdim. Qani? Ana kattalashtiraydi. Ya, chindan ham. Keyincharoq borarmiz. Rakamlar. Bek. Bikki. Wow, gul. Urgul qiziqardi. Level ko'tarish. Artefaktlar bir kunga 100 ta bo'ladi. Biza bir kunga 22 ta, 23 ta bo'ladi. Aç. Ya, chindan ham nima? Gama, to'xtab tur. Gam yugurdi. Yerda oxiri ko'rinmay, yerda oxiri berguncha shu uchun. Yerda oxiri yo'q ekan. Tochka zonaga ham. Man qaydan bilaman? Bilaman уже. Man kutyapman sen. Cho'miluvchi. Tushdim. Battal bu. Ne tushdim? Mana narsalarni tirib tashladim. Bu qanday chiqadi? Google yoniga tushaman, o'zim o'ldirib. Minecraft o'ynamaganlarga mazza Minecraft tortib o'ynab turinglar. O'rganish kerak. Hacker, hacker. Hacker ko'rayotgan bo'lsa, like va obuna bo'lib qo'ysin. Hacker ko'p like yig'asiz. Man hozir o'lib qolaman. Jon kam qoldi. Hozir qaltirab turibman. Yo'q, hozir esimizda xohlaysizmi, xohlamaysizmi, esimizda aytaman. Yo'q, Palyam. Asabimni o'ynamang. Em yuring. Ya, ana nima? Yuring, ketdikcha borib ko'ramiz. Asosda tushmasam hozir Jon ko'rmayapsan bu yoqda? Qarang, qarang. Voy. Dedimmi? Voy, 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 ey, voy, ey. Og'ir mana qilib. Voy, yarim. O'ldir, o'ldir. Mana o'ldir. Ovqat. Nihoyat ovqatlar. Man o'ldiray buni. Man qolmoqchi. Ya, Kechir, kechir, kechir. Beh, o'ynamayman hozir. Nima qilding? Tentak. Masalan, beraman. Gul. Levelimni ham qaytarasan. O'l. Boshqa zona ochaylik. O'chir. Bo'pti, sizlar bilan berishchi bo'ldi.